Mana ertalabdan do'mboqchalarni pishirish boshladim. Mana bu toz tayyor, anaqasi hali tuxum solinmagan. Suv, margarinni yaxshilab eritib olib, keyin unni solib, aralashtirib, qozonga yopishgunga darajada pishirish kerak. Ya'ni gazda yaxshilab pishishgandan keyin, sal sovigandan keyin tuxum solamiz. O'zi eng zavarli, eng qiyin varianti osh oxirgi tuxum solingan masalasi vaqtda bo'ladi. Chunki ko'pchilik o'sha paytda shu o'xshatishadi yoki tuxum kam bo'lib qoladi, aniq masani yaxshi bilmaydi. Men o'zimda bo'lgan, chunki boshida shunaqa qiynalganman shu narsani o'rganishda. No vaqtlar o'tib, alhamdulillah hozir bemalol zo'r chiqadi. Tuxumni shu katta kichikligi ham farqi bo'ladi. Shu o'ynaydi bir. Shuni to'g'ri qilinsa zo'r chiqadi zavarnoy.